Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Muhterem azizler, bugünlük günge gelip dünyanın türlü hudutları da, mintakaları da türlü hıl ziddiyetler, karama karşılıklar, Müslümanlar ortası da, Müslüman dünyasındaki türlü mezhepler ortası da küçeyip borayetken ziddiyetler bana bugünlük günde bir günah adamlarının qonlari to'kilishligiga, tinch osoyishta yashayotgan xalqlarni o'rtasiga qiyinchiliklarni solib turmoqdalar. Biz bilamizki, eng tez ziddiyatga kirishuvchi narsalar bu diniy, irqiy, milliy hissiyotlar ekanligi sizu bizlarga ma'lum. Mutaassib guruh a'zolari o'zlariga ergashmagan kishilarni takfirda, ya'ni ularni yo'liga yurmagan kishilarni kufrga, har xil mana ekstremistik oqimlarga targ'ib qilayotganliklari mana bugungi kunda eng bir achinarli holat hisoblanadi. Sababi ilmsiz musulmon kishini aqliga kimnidir kofir deb singdira olsa, xoh u ota-onasi bo'lsin, yaqini bo'lsin, unga qarshi qurol ko'tarib, unga qarshi har qanday hurnirizlikka ana tayyor holatga keladi ularni nazdida. Hanafilik mazhabida va Maturidiylik ta'limotiga agar biz qaraydigan bo'lsak, iymonning sharti til bilan iqror bo'lishlik, dil bilan tasdiqlashlik hisoblanadi. Insonni iymonini o'lchashlik imkoniyati insonga berilmagan. Bu mavjud emas. Buni imkoni ham yo'q. Musulmonlarni asossiz kufrda ayblashlik katta bir gunoh ekanligi, hattoyinki noo'rin ayblansa o'zi kofir bo'lishligi to'g'risida Imom Buxoriy hazratlari rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambar alayhi salatu vasallam marhamat qilib aytdilarki, kim o'z birodariga ey kofir deydigan bo'lsa, bu so'z ikkisidan biriga tegishli bo'ladi dedilar. Ya'ni muhtaram azizlar, sizu biz ulamolarimizni so'zlariga qaraydigan bo'lsak, mashhur mufassir olim Jaloliddin Suyuti hazratlari musulmonni kofirga chiqarishlik uni qatl etish bilan barobardir deb ta'kidlagan. Tarixda keladiki, Usoma ibn Zayd roziyallohu ta'ala anhu o'limdan qo'rqib iymon kalimasini aytgan kishini o'ldirib qo'ydilar. Shunda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam u kishiga qarata aytdilarki, sen uni qalbini yorib ko'rdingmi? Dedilar. Usoma roziyallohu ta'ala anhu aytdilarki, u qo'rqqanidan aytdi dedilar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam, sen uni qalbini yorib ko'rdingmi deb qattiq tanbih berdilar. Ahli sunna val jamoa ulamolari kufr amalini qilgan musulmonni unga qilayotgan amali kufr amali ekanligini ochiq-oydin dalillar bilan tushuntirilmaguncha uni kufrga hukm qilinmaydi deyishadi. Soxta salafiylar mana bugungi kunda o'zlarini iddaolar bilan chiqayotgan kishilar, kimsalar xuddi musulmonlarni qalbini yorib ko'rgandek ularni kufrga hukm qilmoqdalar. Azizlar, aqoidga oid kitoblarida aytilinadi, biror bir musulmonni gunohi kabira sababli uni kufrga hukm qilinmaydi. Agar halol sanamaydigan bo'lsa. Bir mo'minni sababsiz kufrga chiqarishlik sof islom ta'limotlariga zid ekanligini ana anglab yetishlik qiyin emas. Muhtaram azizlar, buni bilib turib, endi bugungi kunda biz sizu biz ijtimoiy tarmoqlar orqali ayniqsa farzandlarimizni shu o'zlari chetda turib, ota-bobolarimiz qilib, bunga ko'rsatma berib qilayotgan amallariga endi sizu biz teskari ish qiladigan bo'lsak, ularni iddaolariga uchadigan bo'lsak, bizni kelajagimizda ana qiyinchilik bo'lib qolishligi mumkin. Alloh taolo farzandlarimizni, yaqinlarimizni o'zi asrasin, e'tiqodda, amalda chiroyli bir ibodatlarni qilishlikda sobit qadam aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.